2020-2021 o'quv yili uchun Buxoro davlat universitetining sanatshunoslik fakultetiga o'qishga hujjat topshirgan abituriyentlar diqqatiga. Kasbiy ijodiy imtihonlar karantin sanitariya gigiyena talablariga qat'iy rioya etilgan holda o'tkaziladi. Dastlab abituriyentlar Buxoro davlat universitetining asosiy kirish darvozasi tomonidan oraliq masofani saqlagan holda navbat bilan kiritiladi. Ularning tana harorati o'lchanadi. Dezinfeksiya yo'lagidan o'tkaziladi. Har bir abituriyent alohida antiseptik vositalari, niqob bilan ta'minlanadi. Ko'rsatkich belgilari abituriyentlarni imtihon o'tkaziladigan binoga olib boradi. Abituriyentlar shaxsini tasdiqlovchi hujjat hamda qayd varaqasini ko'rsatgan holda yakka tartibda belgilangan auditoriyaga kiritiladi. Musiqa ta'limi bakalavriat ta'lim yo'nalishi. Abituriyentning bilimiga qo'yiladigan talablar: abituriyent cholg'u ijrochiligi va xonandalik mahoratini egallagan bo'lishi, uni namoyish eta olishi hamda musiqiy nazariy bilimlari hamda atama va tushunchalarni bilishi, musiqa elementlarini kuylash va tinglab aniqlab berishi, notaga qarab kuylab berishi lozim. Mazkur kasbiy ijodiy imtihonlarda abituriyentlarning to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ball. Vokal san'ati an'anaviy xonandalik ta'lim yo'nalishi. Bunda abituriyentlar asarlar nota matnini xatosiz, asarning sur'atini ko'rsatilgan tezlikda, kuyishtiriqlarni to'g'ri qo'llagan holda, intonatsiya sofligiga amal qilib, barcha artikulatsiya talablarini bajarib, shuningdek asarni badiiy mohiyati va milliy xususiyatlarini to'liq ochib bergan holatda kuylab berishi zarur. Asarda musiqiy ifoda vositalarining qo'llanishi, tovush kuchi va uni boshqarish hamda uning sifati asosiy ahamiyatga ega. Mazkur ta'lim yo'nalishida abituriyentlarning to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ballni tashkil etadi. Cholg'u ijrochiligi turlari bo'yicha ta'lim yo'nalishi. Cholg'u ijrochiligi ta'lim yo'nalishlari bo'yicha ijodiy imtihon dasturi abituriyentlarning amaliy ko'nikma va malakalarini aniqlash uchun mo'ljallangan. Ushbu ta'lim yo'nalishi bo'yicha hujjat topshirgan abituriyentlar musiqiy asar ijrosi borasida ish bajaradilar. Bajariladigan vazifalar tasdiqlangan mezon asosida baholanadi. Mazkur ta'lim yo'nalishi abituriyentlarning to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ball. Tasviriy san'at va muhandislik grafikasi bakalavriat ta'lim yo'nalishi. Abituriyent bilimiga qo'yiladigan talablar: abituriyentdan qalam tasviri yoki rang tasvir fanidan naturmortni qog'ozga to'g'ri joylashtirish, ufq chizig'i, buyumlarning o'zaro nisbati, buyumlarning tayanch nuqtalarini to'g'ri topish, narsalar tekisligini to'g'ri aniqlay olish, naturadagi buyum hajmlarini to'g'ri aks ettirish, perspektiv va qonuniyatlariga rioya qilish hamda buyumlarning fakturasini topish talab etiladi. Qalam tasvir yoki rang tasvir fani bo'yicha ish A3 formatdagi qog'ozda bajariladi. Mazkur yo'nalish bo'yicha abituriyentlarning to'plashi mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ball. Rang tasvir turlari bo'yicha ta'lim yo'nalishi. Abituriyent bilimiga qo'yiladigan talablar: kompozitsiya fanidan abituriyent berilgan mavzu bo'yicha topshiriqni akvarel, guash, tempera, akrillardan birida ishlashni erkin tanlaydi. Kompozitsiya g'oyasi, mazmuni, mohiyati, mutaxassislikka xosligi, kompozitsiya yechimini mavzu asosida topilganligi, badiiy va g'oyaviy ifodada chizma tasvir va ranglar vositasidan foydalanish darajasi, shakl va obrazlar plastik yechimini topilganligi, kompozitsion vazifasidagi asar chuqurligining perspektiv yechimi, kompozitsiya markazining ifodali topilganligi, mavzuning mazmuni va g'oyasini ochib berishda koloritdan foydalanilishi, kompozitsiyada mazmun, g'oya fikrining yoritilishi va tugallanish darajasi kabi masalalarni yoritib berish talab etiladi. Abituriyentlar topshiriqni hajmi 40 60 bo'lgan planshetga bajaradi. To'plash mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ball. Amaliy san'at, xalq amaliy bezak san'ati va restavratsiya. Abituriyent bilimiga qo'yiladigan talablar: kompozitsiya fanidan abituriyent topshiriqni turli geometrik doira, to'rt burchak, uch burchak, to'g'ri to'rt burchak, olti burchak shakllardan tuzilgan naqshni qog'ozga to'g'ri joylashtirish, asarning kompozitsion g'oyaviy mazmuni, badiiy va g'oyaviy ifodada ranglardan to'g'ri foydalanish, geometrik shakllardan tuzilgan naqshni to'g'ri topilganligi, amaliy san'at mutaxassisligiga mosligi, kompozitsiya markazining to'g'ri topilganligi, mavzuning mazmuni, ma'nosi hamda ranglar uyg'unligi, ishlanish mahorati va uning tugallanish darajasida mahorat bilan yechilganligi va tugatilish darajasi talab etiladi. Abituriyentlar topshiriqni hajmi 40 60 bo'lgan planshetga bajaradi.
to'plash mumkin bo'lgan maksimal ballarning umumiy miqdori 189 ball. Eslatib o'tamiz, yuqorida aytib o'tilgan kasbiy ijodiy imtihonlar uchun jami 1 soat 60 daqiqa vaqt ajratiladi. Mazkur videorolik Vazirlar Mahkamasining 2018 yil 27 iyuldagi 588-son qarorining ilovasida keltirilgan alohida iqtidor talab etiladigan bakalavriat ta'lim yo'nalishlariga kirish test sinovlarisiz kasbiy ijodiy imtihonlar orqali qabul qilish tartibi to'g'risidagi nizomi asosida tayyorlandi.